davriy sistema va davriy qonun 58 sakkizinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha 57 yettinchi test ruscha to'plam bo'yicha x plyus ikki berilgan ion buni tarkibidagi elektronlar soni y 3 minus ionni tarkibidagi elektronlar sonidan 2 taga ko'paygan aytaylik x ni tarkibida iks plyus ikkini tarkibida elektron demak yetta elektron bor elektron degani uchun ye bilan belgilab oliib demak bu elektronlar soni hozircha noma'lum mana shu son bilan belgiladim ho'p buni tarkibida esa y minus uch tarkibida elektronlar sonida sonidan ikkitaga ko'p deyapti kda agar x plyus ikkida elektron ko'p bo'ladigan bo'lsa ikkini ayirib qo'ysam ikkalasi teng bo'ladi to'g'rimi ana shunda demak y yedan ikkini ayirsam buni elektronlar soni qoladi chunki y bu ksni elektronlar soni y dan 2 ni ayirsam mana bu y ni elektronlar soni kelib chiqadi 3 minusida xo'p 3 minus degani 3 ta elektronni o'ziga biriktirib olgan degan agar bundan uchta elektronni ayirib tashlaydigan bo'lsam minus ikki minus uch holat kelib chiqadi bu esa 2 ta elektronni o'zidan chiqarib yuborgan degan plyus ikki ya'ni zaryadi demak atomida nol bo'lgan holatda ikkita elektron qo'shilgan holati bo'ladi endi qana holat bo'ldi X ni 0 ko'rinishida x 0 ko'rinishida elektronlar soni ye plyus ikki yirik nol ko'rinishida ya'ni atomida E minus hmm? besh endi bizdan so'rayapti bunga ko'ra x minus uch ioni tarkibidagi elektronlar soni y atomi tarkibidagi elektronlar sonidan nechta farq qiladi A. Atomlarni solishtirishni so'ramayapti bizga. mana bu ioni bilan solishtirishn so'rayapti buni atomini endi agar ionida ye e, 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 2 ta elektron bo'ladigan bo'lsa minus uch bo'gan holatida buni minus uch bo'lgan holatida ioniga yana e, yana 3 ta elektron qo'shilgan degani bu minus uch degani bunga yana uchta elektron qo'shishim kerak demak ye plyus besh bo'ldi degani to'g'rimi bu esa e minus besh bo'lyapti endi tasavvur qiling mana shu yerda e o'n bo'lsin o'nga beshni qo'shadigan bo'lsam o'n besh o'ndan beshni ayiradigan bo'lsam besh o'n besh besh nechtaga farq qiladi elektron o'ntaga farq qiladi xohlagan biron bir sonni qo'yishingiz mumkin beshdan kichik bo'lmasligi kerak faqat chunki agar beshdan kichik sonni qo'yadigan yoki beshni qo'yadigan bo'lsangiz nolta elektron bo'lgan element yo'qku to'g'rimi bu yerda faqatgina o'sha sonni qo'yish mana bu tenglamani yaxshi tushunmaydigan matematikasini uncha yaxshi bo'lmaganlar uchun agar siz matematika ozgina yaxshi biladigan bo'lsangiz shundoq shun ham bilib olishingiz mumkin demak ye mi plyus besh bu yerda turibdi demak ikkalasini solishtirish kerak ye minus 5 ikkalasi bir biriga qanchaga farq qilishini agar bittasini aytaylik bu tomonga o'tkazadigan bo'lsangiz minus qilib nima qoladi bittasida y qoladi ikkinchisida esa y minus o'n qoladi shundan ham bilib olishingiz mumkin elektronlar soni o'ntaga farq qilishini agar biron bir sonni qo'ymoqchi bo'lmasangizda mobodo hop endi o'ntaga farq qilishini topdik javob b javob bo'ladi